Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar. Mana bugun 16 iyul, payshanba kuni. Xo'sh, 1:40ga 1:80 xonamiz, mana pul 600 ming. Oyoqlari chiqadi mana. Vohalardan zakaz bo'lsa, pochta qilib jo'natib yuboramiz. 1:40ga 1:80. Mebelniy, polirovkalik. Nechi pul ekan mola? 600 mingdan. Mana 1:40ga 1:80. Nariyada. Mebelga kel. 350 ming. Ha? Bor. Orqada bor. Uzr, xaridor ko'payib ketdi. 1:40ga 1:80. 90ga 1:40 xonamiz. Puli 400 ming. Bular ham 90ga 1:40. Bular ham 90ga 1:40. Bular ham 90ga 1:40. Mana hamma razmerdan bor.